Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi tajriba mashg'ulotimizning mavzusi oqova suvlarni, demak, loyqaligini aniqlash. Sanoat va qishloq xo'jaligi korxonalarini jadal rivojlantirish suv, demak, havzalardagi oqova suvlar ifloslanishiga sabab bo'lmoqda. Oqova suvlarni ko'p miqdorda suv havzalaridan tushirish bilan birga ularni, demak, tozaligini saqlab qolish xalq xo'jaligidagi muhim vazifalar sifatiga kiradi. Shuning uchun ham oqova suvlarini tozalash usuli to'g'ri tanlanishi bilan suv havzalarida, demak, tushiriladigan suvlarning sanitariya me'yorlariga to'la muvofiq kelishi ta'minlash zarur hisoblanadi. Suv ta'minoti va oqova suvlar kanalizatsiya sohasida shahar xo'jaligida muhim o'ringa ega. Shahar aholisini sifatli va zarur miqdorda suv bilan ta'minlash shaharda sodir bo'ladigan oqova suvlarni, demak, oqizish va ularni qaytadan suv havzalariga chiqarishdan oldin tozalash inshootlariga talab qilingan darajada tozalash sanitariya gigiyenik jihatdan ahamiyatga molik hisoblanadi. Issiqlik suv bilan ta'minlash oqova suvlarni oqizish va tozalash aholining turmush darajasini yaxshilash bilan birga suv orqali shahar aholisini sifatli zarur miqdorda suv bilan ta'minlash shaharlarda hosil bo'ladigan oqova suvlarni oqizish va ularni qaytadan suv havzalariga chiqarishdan oldin tozalash inshootlariga talab qilinadigan darajada tozalash sanitariya gigiyena jihatidan ahamiyatga molikdir. O'zbekistonda ishlatilgan suvlarning taqsimlanishi, demak, sug'oriladigan yerlarga 90.2% tashkil etadi. Xo'jalik ichimlik suvlari 6.2%, sanoat korxonalari uchun 2.2%, baliq xo'jaligi uchun qo'llaniladigan suvlar 1.5% tashkil etadi. Inson uchun foydali suvlar, ya'ni mineral suvlar hisoblanadi. Bular albatta Chimyon, Polvontosh, Xonobod, Chortoq, Namangan, demak, Toshkent, Farg'ona, Qiziltepalarda, Qiziltepa tumanlarida, demak, inson uchun juda ham foydali suvlar bazasi mavjud. Demak, 1 milliard aholi sanitar normalarga binoan xavfsizli ichimlik suviga ega emas. Ya'ni har kun dunyoda 5000 demak kishi ifloslangan ichimlik suvidan foydalanish oqibatida olamdan ko'z yummoqda. 2025 yilga qadar suv taqsimlanishiga 2 milliard aholi, demak, aziyat chekish ehtimoli ham mavjud ekan. Suvni ifloslovchi asosiy manbalar bular tabiiy ifloslanish bo'lishi mumkin, sun'iy ifloslanishlar va radioaktiv ifloslanishlar bo'lishi mumkin ekan. Umuman suvlarimizni ifloslantiruvchi manbalarga biz kosmik changlarni, demak, shamol, dovullar, quyumlar bo'lishi mumkin, demak, yog'ingarchiliklar, sellar oqibatida bo'lishi mumkin. Demak, vulqonlarning otilishi natijasida o'simliklar va hayvonlarning, demak, o'lishi va chirishi natijasida, demak, uchib yuruvchi, demak, aeroplanktonlar natijasida, demak, suvlarimizni tabiiy ham ifloslashimiz mumkin ekan. O'zbekistonda suvlarni ifloslovchi asosiy tarmoqlar bilan sanoatda 18% tashkil etadi. Sug'oriladigan yerlarda, demak, 78%, kommunal xo'jaligida 4% suvlarimiz ifloslanmoqda bugungi kunda. Demak, yer va suv resurslaridan samarali foydalanishda biz asosan, demak, sug'oriladigan tejamkor zamonaviy texnika va texnologiyalarni qo'llash natijasida suvdan foydalanishni samaradorligini oshirishga tajribalarni qo'llab-quvvatlash natijasida yer resurslaridan samarali va oqilona foydalanishimiz natijasida hamda sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilash va uning unumdorligini oshirish natijasida bizda yer va suv resurslaridan samarali foydalanishimiz mumkin ekan.
su boyliklarini muhafaza qilish yo'llariga demak nazar tashlasak, albatta su boyliklarini sanoat korxonalarida qayta ishlash natijasida yoshlarga suvdan to'g'ri foydalanish madaniyatini shakllantirishimiz zarur. Ichimlik suvini tejamli demak oqib turgan demak kranlarga befarq bo'lmasliklarini, tejamkorlik vaqtida ma'lumotlarni diniy qadriyatlar asosida tahqiq qilish natijasida suv bo'yliklarini muhofaza qilishimiz mumkin ekan. Hurmatli talabalar, bugungi mavzuni to'liq o'zingizni tajriba mashg'ulotingiz daftaringizga yozib oling. E'tiboringiz uchun rahmat.